Bu dünyoga mehmondir. Har qanday odam bilsang, bu dünyoga mehmondir. Mayli qul, mayli xoqon, u dünyoda bir yondir. Bas, shunday ekan dostum, tingla donolar so'zin, sirlarga boy umrimiz ajib bir imtihondir. O'tkinchi bu dünyoda qadrimizni bilaylik. Tosh otganning qo'lidan o'pib boshin silaylik. Iskandarning qo'li ham ochiq ketgan so'ngidam ushbu hikmat ro'yodir, savob ishlar qilaylik. Bu dunyo xush saroydir, bag'ri keng, ohangrabo, kelmog'ingni o'zi baxt, har kuning nazmu navo. Mehring nurdek sochilib, rahimdil bo'lsang do'stim, baxt qasrida balqirsan, ko'rganing mehru vafo. Bu hayot yo'llarida baland u past ko'p davon. Pok bo'lsa iymonimiz, manzilga eltar ravon. Izzati der, foniydan ketmog'imiz haq bir kun, bizlardan so'ng qolsin-da, yaxshi-da degan unvon. Sher muallifa Akajon Izzati, ijrochi Durdona Rasulova.